taqvo degan narsa bor rashk degan hammada hamma narsada o'lchov bor xudo xohlaganingcha namoz o'qi demadiyu namozni ham miqdori bor besh mahal namoz farz ro'za tutar umri bor demadiyu bir oy ro'za haj umrimizda bir marta qurbonlik bir yilda bir marta to'g'rimi qolgani o'zingizni toqatingizdan kelib chiqib qilian nara rashni ham miqdori borda hozir rashk qilaman deb mana shueda namozxon va bizni eshitayotgan yosh namozxon bir dinga berilgan deymizmi nima deymiz taqvo ushlayman deyaotganlarda xotinini jinni qilib qo'ydi uyini aynagidan ko'chaga qarab turganini ko'rib <laughs> urib xotinni сотрясение qilib qo'yibdi namozxon bolani ishi nima bu nima ayol o z zindonband deganimi mana safarda rasululloh alayhissalom oysha onamizni olib ketayotganlarida oysha onamiz qolib ketib qolganmilar bilasizlar a shuni osh onamiz bu degan rasululloh alayhissalom safarga olib ketganmilar ayollarini olib yurganmilar bir bayramni qo'llarini qo'yib turganlarida oysha onamiz qo'llariga suyanib shu bayramni tomosha qilganman degan hadislarni eshitganmisizlar eshitmagan bo'lsangiz eshitib olinglar bilan hamlar